Xorvatiyaning futbol bo'yicha jahon chempionatida bu qadar uzoqqa borishini ko'pchilik kutmagandi. Biroq ular finalga yetib kelishdi. Ko'pchilik Yevropaning bu mitti davlati haqida ko'p narsa bilmasligi mumkin. Xorvatiya O'zbekiston bilan tengdosh davlat. Bu mamlakat aslida Rim imperiyasidan beri turli shakllarda mavjud bo'lgan bo'lsa-da, hozirgi Xorvatiya O'zbekiston kabi 1991-yili mustaqil bo'lgan. O'sha yilning iyun oyida Xorvatiya Yugoslaviyadan ajralib chiqdi. Markaziy va Janubiy Sharqiy Yevropada joylashgan Xorvatiya Yevropa ittifoqi a'zosi hisoblanadi. Aholisi 4 milliondan biroz oshadi. Mamlakatning 3dan 1 qismi o'rmon bilan qoplangan. Xorvatiyada ajoyib milliy bog'lar bor. U yerda siz g'aroyib sharsharalar ostida cho'milishingiz va inson qadami yetmagan o'rmonlarni kashf qilishingiz mumkin. Mamlakatda 8 ta milliy bog' bo'lib, ularning ichida Plitvitsa ko'llari eng kattasi hisoblanadi. Bu bog' UNESCO merosiga kiritilgan. Dalmatin kuchuklari Xorvatiyadan chiqqan. Oq terisida qora dog'lari borligi bilan mashhur Dalmatin itlari Xorvatiyaning tarixiy Dalmatiya mintaqasidan kelib chiqqan degan farazlar mavjud. Bu o'ziga xos itlarning suratlarini 16-asrga oid cherkov qaydnomalarida uchratish mumkin. Taxtlar o'yini serialdagi 7 qirollik poytaxti Dubrovnikda joylashgan. Badiiy to'qima davlat bo'lmish Vesteros qirolligining poytaxti va qirollik darvozasi deb nomlanuvchi Bandargoh shahar Xorvatiyaning Dubrovnik shahridagi qadimiy devorlarda tasvirga olingan. Xorvatiya galstuklar vatani. Kroata so'zi galstuk so'zining o'zagi sifatida dunyoning ko'plab tillarida uchraydi. Bu kalima tarixi 17-asrda 30 yil davom etgan urushga borib taqaladi. Fransiya armiyasi safida jang qilgan xorvatlar faxr sifatida boshqalardan ajralib turish uchun taqib olgan bo'yinbog' aynan Kroata deb nomlangan. Xorvatlar har yili 18-oktyabr kunini xalqaro galstuklar kuni sifatida nishonlaydi.